Bizda sport xabarlari. FIFA qaroriga ko'ra, o'z darvozasiga gol urgan futbolchi endilikda raqib komandadan oylik oladi. Bizda antiqa e'lon. Yaxshi qiz, yaxshi pullar evaziga yaxshi xotin bo'lishga va'da berdi. Yaxshi-ku? Aka yordam qiling iltimos aka jo. Qarang, qaynonam kasal aka jo. Yordam qiling aka. Iltimos, yordam qiling. Aka. Ey rahmat aka, baxtli bo'ling. Baxtli bo'ling. Yordam qilinglar. Yordam qiling. Yordam qilinglar, rahminglar kelsin iltimos. Rahmat. Rahmat. Qo'sha qaringlar. Yordam qilinglar. Rahmat, rahmat. Manga ham. Aqlli qizcha ekan, baxtli bu. Maktabga ham 5 kun qilsa kerak bu. Aka, yordam qiling, akaju. Aka. Rahmat, aka, yordam qiling, yordam qiling. Rahmat aka, ishlaringiz rivojini bersin. Tushunmadim. Mana. Aka, yo, sizga yordam qila olmayman. Rahmat, sog' bo'ling. Tushunmadim. Manga qara, Jo'rajon sanga bugun ish zo'r bo'ldi. Ko'ryapsiz. Iltimos, o'zi bu yer mani tochkam edi. Sanga rahimdarlik qilib qo'ydim shu yoqqa. Har kun turadigan joyim. Bugungi biznesni ham beliga tepding. Manga qara, Kajon, Jo'ra, manga qara. Ana u bitta iltimos sanga zo'r bo'ldi-ku. Men ham 1-2 so'm ishlaydi bugun. Joyimizni almashaylik, uka, iltimos sandan. Bitta yordam qil. Pullarim sanab olay. Bulaqo. Mayli, mayli. Hamma chiqadida qaytib. Hamma chiqqanda keyin menga ham bir narsa berib ketsa ajabmas. Bildi. Maqtana vermagu. Yana bitta iltimosdi. Bitta iltimos. Shundoq yozuvlarni ham o'zgartiraylik. Shunda yaxshi bo'lsa deyman-da, iltimos yo'q demagin, yo'q demagin. Xo'p. Ana. Qani. Menga qaray, yana bitta iltimosdi, bitta iltimosdi. Maylimi? Shundoq kiyimlarni ham o'zgartiraylik. Sanga ish zo'r bo'ldi-ku. Men bir so'm ishlaganman. Yo, ertalabdan beri iltimos. Bitta yordam qil. Qani, bo'l. Qani. Ozroq bicharaday turun. Bicharada. Men bilaman, o'rgatmaman. Pastani turadigan joyim-ku. Stajingiz bor-ku? 10 yillik stajim bor meni. Biz shu yildan chiqdik. Ana. Aka. Ana. Aka. Aka, yordam qiling aka jo. Iltimos, yetimga. Baxtli bo'ling. Qarang. 1 millionni tagiga suv qo'yib kelyapti. Sadaqa qilgani 1000 so'm. Yordam qiling. Ketdik. Amin. Baxtli bo'lib ajrashib ketinglar. Nimaga sanga yana? Tushunmadim. Aka, yordam qiling, iltimos. Yordam qiling. Iltimos aka, yetimga yordam qiling. Rahmat. Yomon shirin qizchada bu. Beshga o'qiydi bu. Iltimos, yordam qilinglar. Bunisiga beramiz. Iltimos. Uni aqib tashlamang. Sadaqa qilganing 2000 so'm jahl qilasa. Yomon bo'lmadi. Yana menga hech narsa bermadi-ku. Nima deysiz endi? Ber kiyimlarimni. O'zi cho'milib chiqqanmisan bugun? Har kun zo'r bo'lardi bu yerda. Yomon janjalkash odam aka. Man. Man. Boshingdan qolsa o'zimni yo'q qilmaydi. Endi bor-ku. Kreditga bo'lsa ham bor-ku, bitta nogironlik aravachasi olishimni zo'r qilaman. Bilganingni. Men bu turishga Pradoni qachon olaman?